Assalomu alaykum, kanalim yaxshi kelibsizlar. Bugun men sizlarga sneakers torti tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Buning bizga tuxumoq kerak bo'ladi. Tuxumoqdan sarig'ini ajratib olamiz. Ajratib bo'lgandan keyin tuz qo'shib, mikser yordamida oppoq pinka bo'lguncha ko'pirtiramiz. Qattiq pinka bo'lishi kerak. Oppoq pinka bo'lgandan keyin shakarimizni ozgina solib, yana ko'pirtiramiz qattiq ko'pib bo'lguncha. Yaxshilab ko'pirtirish kerak. Tuxum sarig'ini ozgina atalab olib, qo'shamiz tuxum oqiga. Ustidan yog'imizni qo'shib, sekin-astalik bilan aralashtiramiz. Endi un bilan kakaoni sitadan o'tkazib sovalamiz. Har doim biskvit tayyorlayotganda idishingiz top-toza bo'lishi kerak. Suv bo'lishi kerak emas, yog' bo'lishi kerak emas, yaxshilab tozalab yuvilgan bo'lishi kerak. Endi qiziganda xopkada 170-180 gradusda 1 soat, 1 soat 15 minut pishirib olamiz. Pishganini gugurchuqini yordamida bilib olamiz. Mana menda tayyor bo'lib pishib chiqdi. Endi ichiga qaymoqli kremimizni, marojli kremimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga qaymoq kerak bo'ladi. Yuvintirilgan sut kerak bo'ladi. Hamma masalliqlarni solib, quyuq bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Ikkinchi kremimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga varyonli molokko kerak bo'ladi. Oddiy molokko kerak bo'ladi. Ozgina suv yuvintirish uchun yaxshilab aralashtirib ustiga yeryong'oqdan solamiz. Qovurilgan bo'lishi kerak. Ozgina qovurib olsangiz bo'ladi. Endi tayyor biskvitimizni 5ta bo'lagiga bo'lib, ustidan qaymoqli kremimizni, marojli kremimizni surib, ustidan banan sot chiqamiz. Xohishga ko'ra. Har xil mevalardan foydalanishingiz mumkin, tabga ko'ra. Endi ikkinchi korjimizni qo'yib, ustidan yana qaymoqli kremimizni surib olamiz. Ustidan yong'oqli kremimizni surib olamiz. Keyingi korjimizni yopib, shu usulda ketma-ketlikda davom ettiramiz. Endi tayyor biskvitimizni 6 soatga marazinlikka qo'yib qo'yamiz. Ungacha ustida ganashini tayyorlab olamiz, shokoladli ganashini. Qaymoq, shokolad kerak bo'ladi. Mikrovlnovka yordamida 30 sekundga qo'yib eritib olib, yaxshilab aralashtiramiz. Bu yerda men kamroq shokolad ishlatganman. Ustidan xohishga ko'ra yana yeryong'oq solib ishlatasizlar. Tortimizni marazinlikdan olib, chetlarini tekislab olamiz. Ustidan shokoladimizni quyib olamiz. Ya'ni yarim soatga marazinlikka qo'yib, ustidan qora plitka, yana bitta plitka eritib quyib oldim. Marazinlik yaxonasiga 1 soatga qo'yib, ustini xohishga ko'ra bezatib olamiz. Ana tortimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazali bo'lib chiqqan. Tayyorlab ko'ringlar. Yoqadigan umiddaman. Rahmat. Kanalimga a'zo bo'ling.